Yine bugün bilen bağlanan barcha savollarımız ham mo'minning xulqida riyo. Riyo ko'zga ko'rinmas. Hatto o'zi odam o'zi bilmaydigan, nariga odamlarga ko'rinmaydigan amallarni kemiruvchi kalamushga o'xshaydi. Qur'oni Karimda Alloh taolo aytadi: Ey bandalarim, agar sizlar menga yorug' yuz bilan yo'liqishni xohlasalaringiz, yaxshi amallar qilinglar va qilayotgan ishlaringizda menga birovni sherik qilmanglar dedi. Shu joyda Qur'oni Karimda yushrik so'zi keladi. Shirik so'zi keladi. Alloh taolo kishi qilayotgan ishida boshqalarni sherik qilishini shirik deb ataydi. Hozir siz aytayotgan narsa ancha yengil edi. Riyo nima? Riyo shunday narsaki, kishi Allohni unutib qo'yadi bir ishida va meni odamlar ko'rsa-yu, mana shunday ibodat qilganligimni odamlar bir maqtasa-yu. Odamlar mabodo ko'rmay qolsa, odamlarga aytadiki, ha, men palon vaqtda palon joyda bo'lganimda, Haram sharifda yurganimizda mana bunday bo'lgan deb hajga borganligini eslatib qo'yadi. Yoki palon yeri zakotda shunday chiqarganmiz deb zakot berganini nimaga uni hech kim ko'rmagan, yuragi siqilib yuradi. Voy, mashini ko'rmay qoldida hech kim deb aytkisi keladi odam. Mana shu riyo. Agar bunga endi qarshi kurashsa ham qiyin. Chunki nafs buni xohlaydi. Odamlar uni olqishlashini, maqtashini, "Va qanday yaxshi olimsiz a. Voy, shunday chiroyli Qur'on o'qidingiz." Bizga mubtalo bo'lamiz bu narsaga. Chiroyli Qur'on o'qisam, chiroyli va'z nasihat qilsam, u bir odamlar maqtasa meni. Eng birinchi bizdagi kasallik domlalardagi, boshqalarda ham shu narsa bor. Birinchi ish hadislarda keladi. Malomatchini malomatidan qo'rqmaydi degan so'z bor. Kishi birinchi o'ziga shu narsani dastur qilsin. Men malomatchini malomatidan qo'rqmayman. Odamlar nima desa deyaversin. Bugun bizni xalqimizga bu riyo butun tanasiga singib ketib qoldi. Oddiy. Men ko'p eslayman va dard bilan eslaydigan narsam, bundan 100 yil avval bobolarimiz ham buni eslaganlar. To'ylarimiz bor-ku. Faqatgina odamlarni maqtashi uchun va odamlarni yomonlamasliklari uchun qilinadi. Men shunday iltimos qilaman, odamlarga yalinaman, ey birodar, sizni bir o'g'lingiz bo'lsa, meni qizim bo'lsa, ikkovimiz kelishaylik, bir kishini olib kelib, domlani olib kelib nikoh qildiraylik. Shu ikkovlari mana shunda yaxshi yashashar ekan, men shu narsani bildim. Hadislarda keladi. Arzon, yengil, hech kimga malol kelmaydigan Alloh uchun aqd qilinsa, buni Alloh taolo o'rtalariga bir yaxshi muhabbat soladi. Alloh va'da qilgan bunga. Nikoh uchun men va'da qilaman, o'rtalarga muhabbat solaman, rahm shafqat solaman deydi. Keling shunday qilaylik, jon birodar. Yo'q, siz unamaysiz. Chunki odamlar gapiradi. Odamlar siz do'zaxga tushib ketayotganingizda qutqarib qoladi deb o'ylaysizmi? Shuning uchun odamlarni gapirishini bir muddat to'xtating. Xayolingizdan chiqarib yuboring. Shundan boshlang. Menga siz o'g'limga qizingizni bering. Yengil nikoh bilan bir to'y qilaylik. Yoki boshqa shundan men bir gap eshitganman. Vatanni yaxshi ko'rishlik, yurtni yaxshi ko'rishlik mashinani oynasidan baklashga otmaslikdan boshlanadigan qoida bor. Men o'sha kundan boshlab shuni otmayman. Shunaqa katta o'zgarishlar his qilaman qalbimda. Bunga bir 5-6 yil bo'ldi. 5-6 yildan beri mashinamni oynasidan baklashga otmayman. Sekin o'sha baklashga otiladigan yerni yaxshi ko'rib boshlaysiz. U yer sizni yeringiz, sizni tozalaydigan joyingiz, sizni yuragingiz u joyligini his qila boshlaysiz.
Mana bu riyo masalasi ham shunday. Oddiy to'ydan boshlaylik. Keyin namozimizga o'tsin. Dunyomizdan boshlayverik. Keyin ro'zamizga o'tsin, keyin hajimizga o'tsin. Beriyo qila olamiz inshaalloh. Agar bu narsa o'ta ham qiyin bo'lganda, yuqorida aytganimizdek, Alloh bizga buni taklif qilmagan bo'lardi.